Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. 5-6-7 oktyabr kunlariga ob-havo prognozi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-oktyabrda 7-12 daraja, 6-7 oktyabrda 5-10 daraja, kunduzi 20-25 daraja iliq bo'ladi. Buxoro, Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 5-oktyabrda ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 5-6 oktyabrda 10-15 daraja, 7-oktyabrda 7-12 daraja. 5-oktyabrda 20-25 daraja, 6-7 oktyabrda 22-27 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. 5-6 oktyabrda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. 7-oktyabrda yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 5-oktyabrda ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat 5-oktyabrda kechasi 12-17 daraja. Kunduzi 20-25 daraja, 6-oktyabrda kechasi 10-15 daraja, kunduzi 17-22 daraja, 7-oktyabrda kechasi 7-12 daraja, kunduzi 20-25 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. 5-oktyabrda yog'ingarchilik kutilmaydi, faqat Qashqadaryo viloyatida ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. 6-oktyabrda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. 7-oktyabrda yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 5-6 oktyabrda ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 5-oktyabrda 13-18 daraja, 6-7 oktyabrda 10-15 daraja, kunduzi 20-25 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. 5-oktyabrda yog'ingarchilik kutilmaydi. 6-7 oktyabrda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 6-oktyabrda ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 10-15 daraja, kunduzi 5-oktyabrda 23-28 daraja, 6-oktyabrda 20-25 daraja, 7-oktyabrda 17-22 daraja iliq bo'ladi. Respublikamizning tog' oldi va tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. 5-6 oktyabrda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'ladi. Baland tog'larda qorga aylanishi mumkin. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 5-oktyabrda 7-12 daraja, 6-oktyabrda 5-10 daraja, 7-oktyabrda 3-8 daraja iliq, kunduzi 13-18 daraja iliq bo'ladi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: O'zgidromet.